Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz umumgeografik kartalarni loyihalash va tuzish fanidan kartalarni loyihalash, tuzish va nashr qilish mavzusini qisqacha mazmunini quyidagi reja asosida ko'rib chiqamiz. 1. Kartalarni yaratish bosqichlari. 2. Kartalarni loyihalash ishlari. 3. Kartani tuzish ishlari. Ve 4. Kartani nashrga tayyorlash ishlari. Kartalarni yaratish bosqichlari. Asosiy bosqichda topografik va umumgeografik kartalar iki xil yo'l bilan yaratiladi. Birinchidan, dalada bevosita geodezik asboblar yordamida yirik masshtabda topografik plan olish, ya'ni syomka yo'li bilan karta tuzish. Ikkinchidan, kameral sharoitda, ya'ni laboratoriya holatida statistik ma'lumotlar va kartografik manbalarni qayta ishlash va generalizatsiya qilish asosida o'rta va mayda masshtabli kartalarni tuzishdan iborat. Mana bu fotolavhada dalada syomka ishlarini olib borilishi va kameral sharoitida, ya'ni xonada karta tuzish ishlarini olib borishi jarayonlari ko'rsatilgan. Bu mavzuimizni mazmuni biroz qiziqtirish uchun keltirilgan fotolavhalar. Asosan kameral sharoitda olib boriladigan kartalarni loyihalash ishlarida quyidagi jarayonlar o'z ifodasini topadi. Kartani maqsadi va unga qo'yiladigan talablar. Karta yaratish uchun zarur bo'lgan ma'lumotlarni tanlash, tahlil qilish va baholash. Kartasi tuzilayotgan hududni o'rganib, tasvirlanayotgan voqea va hodisalarni o'ziga xos xususiyatlarini o'rganish hamda karta dasturini va programmasini tayyorlash. Keyingi bosqich kartani tuzish, ya'ni kartani dastlabki nusxasini tayyorlashda bajariladigan kompleks ishlar. Bu bosqich quyidagi jarayonlarni o'z ichiga oladi. Kerakli manbalarni tayyorlab, ularni qayta ishlash, kartaning matematik asosini ishlab chiqish, kartaning mazmuni va legendasini ishlab chiqish, dastlabki nusxasini texnik jihatlarini tayyorlash, generalizatsiya qilish, kartani jihozlash, kartani tuzishni hamma bosqichlarida tahririy va tuzatish ishlarini olib borishdan iborat. Oxirgi bosqich kartani nashrga tayyorlash va kartani nashr qilish hamda uni ko'paytirishdan iborat, ya'ni poligrafik yoki kompyuter grafikasi yo'li bilan. Kartografiyada nashrga tayyorlash va nashr qilish jarayoni ikkita bosqichga bo'lib o'rganiladi. Bu bosqich quyidagi jarayonlarni o'z ichiga oladi. Poligrafik jarayonlarni ta'minlash uchun kartaning nashrli originallarini tayyorlash, bosma shaklini tayyorlash va dastlabki karta originalini, ya'ni nusxasini olish, kartani tirajini chop etish, kartani nashr qilish nusxasini tayyorlash va uni nashr qilish barcha jarayonlarida tahririy va tuzatish ishlarini olib borish. Kartalarni loyihalar, tuzish va nashr qilish ishlarining asosiy bosqichlari quyidagi jadvalda keltirilgan. Ya'ni kartani yaratish etaplari, ishlarni bosqichlarga bo'linishi va har bir etapdagi ishlarni natijasi bo'yicha tartibli ishlar olib borilishi keltirilgan bo'lib, bu 1-etap loyihalash. Loyihalash ishlarining bosqichlari karta talablarini aniqlash va xomaki dasturini tuzish, manbalarni to'plash, tahlil qilish va baholash, kartada tasvirlanayotgan voqea va hodisalarni o'rganish hamda karta dasturini, ya'ni loyihasini tuzish. Ishning natijasi kartani dasturi yoki loyihasi hisoblanadi. Keyingi navbatdagi 2-etap tuzish. Kartani tuzish
etap bo'lib, uning ishlari bosqichlari manbalarni tayyorlash va qayta ishlash, kartani birinchi originalni yaratish, matematik asosini yaratish, mazmunini manbalardan o'tkazish, uni generalizatsiya va taxt qilish. Va bu ishning natijasi kartani originali, originalini, ya'ni dastlabki nusxasini tayyorlash. 3-chi etap kartani nashrga tayyorlash. Bu ishning bosqichlari nashr qilish originalini ishlab chiqish yoki originallarini tayyorlashdan iborat. Poligrafiya jarayonlariga xizmat ko'rsatish, bo'yicha yordamchi ishlar, shtrixli va rangli namunalarni ishlab chiqishdan iborat. Ishning natijasi esa nashr qilish originallari va yordamchi maketlarni tayyorlash. Va oxirgi etap nashr qilish. Bu ishning bosqichlari bosma formalarini ishlab chiqish va namunalarni olish, kartani so'ngra kartani bosish hamda nashr qilish. Kartani ishning natijasi esa kartani bosilgan attiskalarini olishdan iborat bo'ladi. Bu fotolavhada esa planeta 2 bo'limli chop etish moslamasidan namuna keltirilgan hamda Rapide Briz 5 4 bo'limli chop etish moslamasidan namunalar keltirilgan. Kartani dasturi va uni ishlab chiqish. Odatda karta dasturi quyidagi bo'limlarni o'z ichiga oladi. Kartani maqsadini, matematik asosini, kartani mazmunini, kartografik tasvirlar usullari va jihozlash yo'llarini, generalizatsiya jarayonini, ma'lumotlar bazasi, manbalar va ulardan foydalanish yo'llarini, kartada tasvirlanayotgan hududni, geografik tavsifini, kartani tayyorlash texnologiyasidan iborat. Karta mazmunini ishlab chiqishda quyidagilarga e'tibor beriladi. 1. Kartaga olishning umumiy tamoyillarini ishlab chiqish. 2. Karta mazmunini har bir elementini ma'nosini aniqlash. 3. Karta mazmunini har bir elementini miqdor va sifat ko'rsatkichlarini tasvirlash uchun kartografik tasvirlash usullarini tanlash. Karta dasturida quyidagi chizma ilovalar beriladi. 1. Karta maket komponovkasi, 2. Manbalar bilan ta'minlanganlik sxemasi, 3. Rayonlashtirish sxemasi, 4. Karta legendasidan namunalar, 5. Generalizatsiya qilish namunalari, 6. Kartani jihozlash namunalari va boshqalardan iborat. Kartalarni tuzish. Karta legendasini tuzish mazmun elementlarini bir-biri bilan uzviy bog'liqligini, muallif eskizi, mualliflik eskizi, mualliflik maketi, mualliflik originali, tuzish originali hamda tahrir qilish ishlari olib boriladi. Ya'ni karta tuzish ishlarining barcha jarayonlari boshqarilib va nazorat qilib boriladi. Hamda kartalarni nashr qilish. Kartalarni nashr qilish ishlarini olib borishda avvalambor nashr originallari tayyorlanadi va shtrixli chiziqli nashr originallari, rangli originallar nusxalari, yozuvlar originali, ya'ni nusxasi, ko'kimtir nashr nusxalari, ya'ni och tusli original, fotoreproduksiya, nashrli formalarni hamda kartani nashr qilish ishlari bo'ladi. Bu fotolavha ham kartaning originalini tayyorlashda plotter moslamasidan ko'rinish. Kartani tirajini, ya'ni bosma nusxalar sonini ko'paytirish uchun
nashr formalari tayyorlanadi. Bular chuqur nashr qilish usuli. Bu usulda kartografik tasvir nashr shakliga o'yib tushiriladi yoki chuqurlashtirilib tushiriladi. Baland nashrli usul. Bu usulda kartani nashr qilishda kartografik tasvir nashr shakliga bo'rttirib, ya'ni qavartirib tushiriladi. Tekst nashr usuli esa bu usulda nashr etiladigan elementlari va ochiq qolgan joylari nashr shakliga bir tekislikda joylashtiriladi. Kartani nashr qilish jarayonida avval shtrixli elementlar namunasi, ya'ni shtrixovaya proba, so'ngra rangli elementlar namunasi, krasochnaya proba chop etilib, ularning namunasi kartografik fabrikada bosilgan nusxasi, ya'ni attiskasi olinadi. Shuning bilan mavzuning qisqacha mazmuni shulardan iborat. Hurmatli talabalar, mavzuni batafsil o'qib o'rganish uchun elektron darslikdan foydalanib, mana shu nazorat savollari va topshiriqlarga javob tayyorlashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.